Çarşamba günü Bişkek'e kilgen Gazprom şirketi rahbarı Alexey Miller'ni Kırgızstan prezidenti Almazbek Atambayev ve baş vazir Jomart Otarbayev kabul kıldı. Eslatib o'tamiz, shu yil aprel oyida Gazprom shirkati Qirg'izgazni 1 AQSh dollariga to'laligicha sotib olgandi. Bu shartnoma imzolangandan bir necha kun o'tib, O'zbekiston Qirg'iziston janubiga gaz berishni to'xtatib qo'ygandi. Bunga Qirg'izistonda gaz ta'minoti bilan shug'ullanuvchi korxona egasi o'zgargani, u bilan esa yangi shartnoma tuzilmagani sabab ekani aytilgandi. O'tgan oylar ichida Gazprom shirkati Qirg'iziston janubiga gaz yetkazib berish yuzasidan Toshkent bilan kelishuvga erishdi. Qirg'izistonliklar Gazprom rahbari Alexey Millerning Bishkekka kelishi bilan mazkur muammoga oydinlik kiritilishiga umid qilgandilar, biroq Miller safari haqida ma'lumot bergan rasmiylar qirg'izistonliklarni, xususan o'zbeklarni ko'ngliga taskin beradigan konkret bir gap aytmadilar. Jumladan Qirg'iziston prezidenti apparati axborot siyosati bo'limining mudiri Almaz Usenov bu borada qisqa ma'lumot berish bilan cheklandi. Almazbek Atambayev, Gazprom Haç Aksiyoner Komunu Başkarmanın Törgası Alexey Miller'i kabul algan. Prezident Almazbek Atambayev, Gazprom Hissedarlık Cemiyeti Rayasatı Reisi Alexey Miller'ini kabul kıldı. Uçraşu çağıdı Gazprom'nin Kırgızistan'daki faaliyeti ve memleketinin energetik hafsızlığı masalaları muhakeme kılındı, dedi Almaz Usenov. Kırgızistan Energetika ve Sanoat Vaziri Osmanbek Artikov ise Alexey Miller'in Kırgızistanlık gazçılar bilan suhbatı neticeleri yüzünden izah verişten baş tarttı. Gazprom saytida ham şirket tomonidan Qirg'iziston janubini gaz bilan ta'minlash bo'yicha chora tadbir ko'rilayotgani haqida konkret gap yo'q. Sayt xabariga muvofiq, Atambayev va Miller uchrashuvi chog'ida, xususan Ko'gard va Sharqiy moyli suv 4 uchastkalarida geologorazvedka ishlarini olib borish bo'yicha rejalar ko'rib chiqilgan. Shirkat ma'lumotlariga ko'ra, Qirg'izistonda 6 milliard kub metr miqdorida gaz zaxirasi bor. Biroq bu gazni qazib olish bo'yicha loyihalar muhlati, bosqichlari va ularni amalga oshirish yo'llari haqida yana hech narsa deyilmagan. Bu hol gazsizlikdan qiynalayotgan o'shliklarning tashvishini yanada ziyoda qilmoqda. O'sh sharoncha mana jazdan beri gaz to'xtadi. O'sh shahri bo'yicha bahordan beri gaz to'xtagan, odamlar juda qiynalyapti. Mana qish kelyapti. Qishdan qanday chiqishni o'ylab, hozir odamlarning boshi qotib turibdi. Domda yashaganlarga ayniqsa juda og'ir bo'lyapti. Avvalroq Gazprom O'zbekiston bilan muzokara olib borayotganini eshitgandim, ammo haftadan bundan hech qanaqa natija chiqmaganga o'xshaydi, dedi o'shlik Jamila Qodirova Ozodlikning Qirg'iz xizmati bilan suhbatda. Gazprom shirkati rasmiylari Qirg'iz gazini sotib olayotgan paytda Qirg'izistonni gaz bilan uzluksiz ta'minlash haqida bildirgandilar. Parlament deputati Qurmanbek Dekambayev Qirg'iz rasmiylarini Gazpromdan o'z majburiyatlarini bajarishni talab qilolmayotganligini tanqid qildi. O'sha kelishimga tayanib turib, shartnomaga tayangan holda gazni uzluksiz ta'minlab berishlari kerak edi. Shartnomani tasdiqlagan paytimizda uni bizga imzolatish uchun olib kelgan rahbarlar gaz ta'minotida uzilishlar bo'lmasligini kafolatlashgan. Afsuski, janub 5 oydan buyon gazsiz o'tiribdi. Hukumat bo'lsa, o'zbeklarga qarab qo'yib, Gazpromga o'z majburiyatlarini eslatmayapti negadir. Bu masalani Jo'g'ori kengash kanikuldan kelgandan keyinoq qarab chiqamiz, dedi deputat Qurmanbek Dikambayev. Ayni paytda qirg'izistonlik ekspert Sherg'azi Mambetov, agar Qirg'izistondagi gaz zaxiralarini razvedka qilish bo'yicha Gazprom qo'llab-quvvatlansa, bundan samara bo'lishini aytadi. Avvalroq qirg'iz rasmiylari aprel oyidan buyon tabiiy gaz uzatilmayotgan o'shni suyultirilgan gaz hamda arzon garov ko'mir bilan ta'minlash bo'yicha choralar ko'rilayotganini bildirganlar.